يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، اختصار من حاجة القاصدين كتابنا درس مزدوم الترمس. نوبة تاقي موضوع الشطر الثاني من الكتاب، الشكر وفضله وذكر النعم وأقسامها ونحو ذلك. الشكر ونين فزيلة نعمة لارنا ذكر ونين ترلار حقدا أبشكرنا فزيلة حقدا كيغان آيات حديث لارنا وينقل مؤلف يتدلر كي قال الله تعالى وسنجزي الشاكرين. شكر كل وجلارنا mukofotlaymiz dedi Alloh subhanahu taolo. Endi Allohni o'zi mukofotlaymiz degandan keyin mukofot ham shu va'da bergan zotga qarab bo'ladi. Qolallohu taolo ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum. Agar shukr qilib iymon keltirsangiz, Alloh sizlarni nega azoblasin? Keyingi oyatda esa qalilun min ibadiy ash-shakur, shukr qiluvchi bandalarim o'ta oz dedi. وقطع بالمزيد مع الشكر فقال لئن شكرتم لأزيدنكم. الله تعالى شكر خيانجا أنا زيادة لك نواد قلب لئن شكرتم أجر شكر قل سنجس لأزيدنكم زيادة قلمان دد. مع كونه وقف أشياء كثيرة غيره على المشيئة لكن نم بشكوب أمل لرنا الله سبحانه وتعالى وزن خاخش كبغلب قيدة مثلا بيخاجة قلشنا خاخ لجانكم سنة بيخاجة قلمان دد. فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. Ya'ni Alloh taolo tez orada o'z fazlidan xohlagan bandalarini behojat qiladi dedi. Xuddi shunday duoni qabul qilish masalasida ham fayakshifu ma tad'una ilayhi insha. Ya'ni u zot xohlasa duo qilgan narsani aritadi. Shu duo qilsangiz, duo qilgan narsani Alloh xohlasa aritadi dedi. Rizq masalasida ham yarzuqu man yasha, xohlaganiga rizq beradi dedi. Gunohlarni kechish masalasida yag'firu ma duna zalika liman yasha, shirkdan boshqani xohlaganiga kechadi dedi. Tavbani ham yatubullohu ala man yasha, xohlagan bandasining tavbasini qabul qiladi dedi. Lekin shukrga kelganda la in shakartum la azidannakum in shi'tu demadi. Agar xohlasam ziyoda qilaman demadi, aniq qilib la azidannakum dedi. Qata'a dedi. Vaholanki mag'firat, ana tavbani qabul qilish, o'z fazlidan behojat qilish, duolarni qabul qilish masalalarida insha Alloh o'zining xohishiga bog'lab qo'ydi. Ammo buni la azidannakum deb aniq qilib aytdi. Walamma arafa iblis qadra shukri qala fi at-ta'ni ala bani adam. Iblis shukrni qay darajada Alloh nazdidagi qadrini bilgach odam farzandini ayblamoqchi bo'lib, ta'ni yetkazmoqchi bo'lib, wala tajidu aktharahum shakirin, ularni ko'pini shukr qiluvchi holatda topmaysan dedi. Hadisda keladi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam qoma hatta tafattarat qadama, oyoqlari ishib ketgunga qadar tahajjud o'qirdilar. Shunda Oyisha radhiyallohu anha atasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ya Rasululloh. Shu darajada o'zingizni qiynaysizmi? Alloh subhanahu taolo sizni o'tgan va oldingi gunohlaringizni kechgan bo'lsa degandir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam afala akunu abdan shakura, shukr qiluvchi banda bo'lmaymi deb javob qildilar. Muaz radiyallahu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga aytdilar dedi. Inni uhibbuk, men seni yaxshi ko'raman. Shunday ekan, faqulillohumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Menga o'zingni zikr qilishga, o'zingga shukr aytishga va chiroyli ibodat qilishga o'zing yordam bergan deb duo qilgan deb mana shu duoni o'rgatganlar. Xo'p, shukrni haqiqati bayon edibdi. Va shukru yakunu bil qalbi wal lisani wal jawarih. Shukr qalb bilan, til bilan va a'zolar bilan bo'ladi. Qalb bilan bo'lishi fahu an yaqsida al-khayr va yudmirahu lil xalqi kaffa, yaxshilikni niyat qilib va ya'ni hamma insonlarga yaxshilik qilishni inson qalbiga tukib qo'yish, bu qalbni shukri. Tilni shukri izharu shukri lillahi bit tahmid, hamd aytib Allohga shukr izhor qilish. A'zolarni shukri bo'lsa isti'malu ni'amillahi fi ta'atihi, Allohni bergan ne'matlarini Allohni ta'atida ishlatish va tawaqqi min al-isti'anati biha ala ma'siyatihi degani va Alloh bergan ne'matlarni ma'siyatiga ishlatib qo'yishdan chetlanish. Alloh ne'mat berdimi, uni faqat Alloh rozi bo'ladigan Allohni to'atida ishlatish kerak. Mana bu shukr, azoni shukri bo'ladi va uni Allohni o'ziga ma'siyat bo'ladigan narsaga
ishlatmaslik kerak. Bu degani masalan a'zolarning hammasi to'rt mucha masalan Alloh taolo bandasiga bergan ne'mati uni faqat o'zining to'atiga ishlatish kerak. Demak, qo'l bilan masalan Alloh qaytargan bir ma'siyatni qilsa, ko'z bilan Alloh qarama degan narsaga qarasa, quloq bilan Alloh eshitma degan narsaga quloq solsa va hokazo bularning hammasi o'sha shukrga zid. Shukrga zid bo'ladi. Fa min shukril aynayn, namoz misol keltiryapti. Ko'z shukri antastura kulli aybin tarahu li muslim. Bir musulmonda ayb ko'rdingizmi? Bekitish. Bu ko'zni shukri. Va min shukril udunayn antastura kulli aybin tasma'uhu. Eshitgan har qanday aybni yashirishingiz bu quloqni shukri. Quloqingizga nima chalingan bo'lsa, shunday deb eshitdim deb tarqatavorish emas, balki birovga bir yomonlik, birovning aybini boshqasini eshitib qolsangiz, uni satr qilish, bekitish ham bu quloqni shukri bu. Hada yadkhulu fi jumlati shukri hadhihi al-a'za, mana shu a'zolar bilan shukr qilishga kiradi bu. Va shukru bil lisan, endi til bilan shukr qilish idharu rido anillah va huwa ma'murun bihi. Alloh taolodan rozi ekanligini izhor qilish. Aslida bu narsaga inson buyurilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "At-tahaddus bi ni'matillahi shukrun va tarkuha kufrun." Allohning ne'matlarini gapirib berish bu shukr, uni tark qilish esa nonko'rlik deyilgan. Hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan debdi. Va huwa hadisun hasan, hasan hadis debdi bizda tahrijda. Va ruviya anna rajulayn min ansori iltaqaya. Rivoyatda ansorlardan ikkita kishi uchrashib qoladi. Shunda biri ikkinchisiga, "Qanday tong ottirding?" desa, "Alhamdulillah" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deb javob beringlar. Ya'ni qanday tong ottirding deyilsa, shu Allohga hamd aytgan holatda javob beringlar degan ekanlar. Ustad nima debdi uni tahrijini? Sahih va g'ayrihi. Sahih hadis debdi. Ruviya anna rajulan sallama ala Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu. Va yana bir rivoyatda bir kishi Umar ibn al-Xattobga salom beradi. Va radda alayhi salam salomiga alik olib, summa qala lahu Umar, keyin Umar aytadilarki, "Kayfa asbaht?" Qanday tong ottirding? Dedi, qala alhamdulillah, ahmadulloh, Allohga hamdlar bo'lsin, desa, faqala Umar, zakalladhi arad, shuni o'zi xohlovdim. Ya'ni hamd aytishingni xohlab, Allohga shukr aytishingni xohlab, mina xohla ahval so'rovdim, xolos, degan ekan. Qad kana salaf yatasa'alun, qohida salaf solihlar bir-birini xol ahval so'rashardi, lekin maqsadi nima? Istihroju shukrilillah, xol ahval so'rayotgan kishidan shukr chiqarib olish uchun. Fa yakunu shakir muti'an, shukr qiluvchi ham itoat qiluvchi bo'ladi, val mustantiqu muti'an, gapirgan odam ham itoat qilgan bo'ladi yoki gapirish talab qilgan kishi desak bo'ladi. Uni gapirishga majbur qilgan, hol ahvol so'rab hamd aytishga majbur qilgan odam ham u ham itoat qilgan bo'ladi. Demak, birovga masalan xat yozganingizda, boshqa qilganingizda ham masalan yaxshimisiz, boshqamisiz deb yozganda, mana shu narsani nima qilsangiz ham bo'ladi. Ya'ni maqsad u g'olibi mo'min kishi yozayotganda ekan, alhamdulillah deb javob bersa, Allohga shukr deb javob bersa, uni shukr aytishiga, hamd aytishiga siz ham sababchi bo'lgan deb bo'lasiz. Salaf solihlar bir bilan hol ahvol so'rasa, shuni nazarda tutardi, deyapti. Va qala Abu Abdurrahman al-Hubulli, inna ar-rajula idha sallama ala ar-rajuli wa sa'alahu kayfa asbaht. Bir kishi ikkinchi bir kishiga salom berib, qanday tong ottirding desa, va qala lahu al-akharu ahmadullaha ilayk. Ikkinchisi, Allohga hamd aytishimni senga yetkazaman, ilayk bitta g'oliban hamd aytib kimgadir yetkazish, hamd aytayotganimni senga bildiryapman degandek. Qala yaqulu al-malaku alladhi an yasarihi lilladhi an yamilihi. Chap tarafdagi farishta o'ng tarafdagi farishtadan nima deb yozasan? Shu Allohga hamd aytibdi, hozir hol ahvol so'ralganda qanday yozasan buni nomay amalga desa, qala aktubuhu min al-hamidin. Hamd etuvchilar jumlasidan yozaman. Va kana Abu Abdurrahman idha su'ila kayfa asbaht deb javob berar ekan. Shunda Abu Abdurrahman qachon qanday tong ottirding deb so'rasa, ahmadulloha ilayka va ila jami'i xalqihi, senga va barcha insonlarga Allohga hamd aytayotganimni yetkazib qo'ymoqchiman der ekan. Ya'ni g'oliban ilayka va ila jami'i xalqihi, bu birov bilan birovga xitob qilayotgan paytda Allohga hamd aytayotganimni yetkazib qo'ymoqchiman degan ma'noda. Obbayanu tamyiz ma yuhibbuhullohu ta'ala amma yakrah. Alloh yaxshi ko'radigan narsani yomon ko'radigan narsadan qanday ajratib olish haqida. Muallif aytibdiki, bilingki, shukr qilish, nonko'rlik qilmaslik bu qachon tamomiga yetadi? Illa bi ma'rifati ma yuhibbuhullohu ta'ala amma yakrah. Alloh nimani yaxshi ko'radi, nimani yomon ko'radi? Shuni bilsakkina, ajrata olsakkina, ha shukr qila olamiz, nonko'rlikdan chetlana olamiz. Ya'ni shukrni Alloh xohlaganday ado qilishimiz uchun, nonko'rlikdan chetlanishimiz uchun Alloh nimani yaxshi ko'radi, nimani yomon ko'radi, buni ajrata olishimiz kerak. Nimaga desa, chunki shukrning ma'nosi Allohning bergan ne'matini faqat Alloh yaxshi ko'radigan narsaga ishlatish,
Nankörlükte manası ise onu aksi. Onu aksi. O aksi nime? İmme biterkil isti'mal. Yani Allah birgen nimetini, Allah'ını taatıge işletmezlik. Ya ki isti'mali fîme yekrahuhu. Ya ki Allah yaman kredi genersege işletiş. Allah birgen nimetini, ya Allah'ını taatıge işletmezlik, ya ki mahsiyetige işletiş. Bana bu nankörlük deyiladi. Demek şükür kılalış için, nankörlükten çitleniş için Allah nimen yaş kredi, nimen yaman kredi, bunu ecret alış gereği insan. Kendi ecret alamız bunu dese, bunu iki hal yolu var. Ahaduha madrakan degani shu li tamyiz ma yuhibbuhullah fi ma yakrahu madrakan ikkita yo'l orqali bilinadi Alloh yaxshi ko'rgan yomon ko'rgan narsa birinchisi sam' Qur'on sunnat orqali va mustanaduhu al-ayat deyapti shu oyat hadislar orqali Alloh nimani yaxshi ko'radi nimani yomon ko'radi shu orqali ajratib olinadi va sani ikkinchisi basiratul qalb deyapti qalb basirat va huwa an-nazaru bi'ayn al-i'tibar ya'ni ibrat ko'zi bilan nazar solish narsalarga ibrat ko'zi bilan nazar solish bilan ham bilvasa bo'ladi وهذا الأخير عسير عزيز لكن بو ikincisi qiyin yani qalb ko'zi bilan hammaham Alloh nimani yaxshi ko'radi nimani yaxshi ko'rolmaydi ajrata olish qiyin deyapdi shuning uchun Alloh subhanahu taolo payg'ambarlarni yubordi va insonlarga yo'lni oson qilib qo'ydi va ma'rifatu zalika tubna ala ma'rifati jami' ahkam ash-sharf fi af'al al-ibad va endi Alloh nimani yaxshi ko'radi nima yomon ko'radi mana buni bilish bu degani Alloh taoloni bandalarni fe'liga taalluqli shariatdagi hamma hukmlarni bilish degani. Chunki halol haromni bilish deganida Alloh yaxshi ko'rgan narsasiga buyuradi, yomon ko'rgan narsasidan qaytaradi. Demak, Alloh nimaga buyurgan, nimaga qaytargan shuni bilishimiz kerak degani. Shukrni ado qilishimiz uchun shu Alloh buyurgan narsani qilib, qaytargan narsadan qaytishimiz kerak. Bu uchun shariatni hukmlarini bilish kerak bo'ladi. Shariat hukmlarini bilish kerak bo'ladi. Faman la yattali ala hukm shar'i fi jami'i af'alihi. Qilayotgan har bir ishida shariat hukmini bilmagan odam u shukrni haqqini ado qila olmaydi. La yumkinhu al-qiyamu bi haqqi shukri asla. Halol harom farqiga bormay, Alloh nimadan qaytardan, nimadan buyurdi, farqiga bormay qilib ketaversa, xohlagan ishini qilib ketaversa bu shukr qiluvchi bo'lmaydi. Wa amma ath-thani wa huwa an-nazar bi 'ayn al-i'tibar. Ammo ikkinchi yo'li o'sha ibrat ko'zi bilan qarash dedik. Ibrat ko'zi bilan nazar solish va huwa idroku hikmatillahi fi kulli mawjudi khalaqahu. Ya'ni Alloh taolo o'zi yaratgan har bitta mavjudotdagi hikmatni anglab yetish. Alloh har bitta yaratgan narsasini nimadir hikmat uchun yaratgan bo'ladi. Shuni qalb ko'zi bilan inson qarab nima uchun yaratilganini bilib olib, ayni o'sha narsa uchun ishlatsa, shukrni ado qila oladi bu. Iz ma xalaqallohu shay'an fil alam illa wa fihi hikma. Alloh subhanahu taolo olamda biron bir narsani yaratmaganki, illo hikmati bor albatta. Va tahta al-hikmati maqsud. Va bu hikmat ostida bir Allohning maqsadi bor. Va zalika al-maqsud huwa al-mahbub. Mana shu maqsad Alloh yaxshi ko'radi. Va tilka al-hikmatu munqasima ila jaliyya va khafiyya. Endi Alloh yaratgan narsadagi hikmat gohida oshkora bo'ladi, hamma buni bilishi mumkin, gohida maxfi bo'ladi. Masalan, oshkora hikmatga misol, fakal ilmi bi anna al-hikmata fi khalq ash-shams an yahsul al-layl wa an-nahar. Masalan, quyoshni yaratishdagi hikmat kecha kunduz bo'lishi, almashib turishi. Kecha kunduz bo'lishi. Fa yakunu an-naharu ma'asha. Shunda kunduz insonlarni tirikchilik qilish vaqti bo'ladi, va laylu libasa, kecha tun esa libos bo'ladi, ya'ni ularni dam oladigan vaqti bo'ladi. Fa tatayassaru al-haraka inda al-ibsar. Ko'z ko'radigan paytda harakat qilish oson bo'ladi. Quyosh chiqishining hikmati bu. Va sukunu inda al-istitar. Endi kechasi ko'p inson dam oladi, o'sha sokin bo'lish, dam olish payti ayni o'sha qorong'u paytda bo'ladi. Fa hada min jumlati hikami ash-shams. Mana bu quyoshning hikmatlaridan biri. Xolos, la kullu al-hikmati fiha. Undagi barcha bor hikmat shu emas. Ya'ni quyoshdagi hikmatlardan bittasi shu. Va kadalika ma'rifatu al-hikma fil g'ayb va nuzul al-amtar. Bulutlardagi hikmat, yomg'ir yog'ishdagi hikmat ham xuddi shunday, ya'ni bu ham oshkor hikmatlarga kiradi, deyapdi. Va amma al-hikmatu fi khalq al-kawakib fa khafiyya. Ammo yulduzlarni yaratishdagi hikmat nima? Buni hamma ham anglab yeta olmasligi mumkin. Yulduzlarni Alloh nima uchun yaratdi? Fa khafiyyatun la yattali alayha kullu al-khalq. Hamma insonlar bilmasligi mumkin. Faqat yattali'una ala ba'di ma fiha min al-hikam. Ba'zi hikmatlarni ehtimol bilishlari mumkindir. Nahwa kawni hazina lis-sama. Masalan, osmonga Alloh taolo ziynat bo'lish uchun yaratgan. Bu bitta hikmat. Va jami'u ajza'i al-alam la takhlu minhu zarra an hikma deyapt. Olamdagi hamma narsalar biron bir zarra yo'qki, hikmatdan xoli emas. Va kazalika a'zo al-hayvon, hayvonning a'zolari, ya'ni hayvon deganda bitta tirik jon, hayvon bo'lsin, inson bo'lsin, a'zolari bekorga yaratilmagan. Min hamma tabayyana hikmatu bayanan zohira. Bu a'zolarning ba'zilari
aniq hikmati ma'lum, nima uchun yaratilgani. Masalan, kal ilmi bi anna al-ayna lil-ibsar, ko'z ko'rish uchun yaratilgan, qo'l bir narsani ushlash uchun yaratilgan, oyoq yurish uchun yaratilgan. Fa ammal a'dha'ul batina, ammo ichki a'zolar insonni ichidagi ichki a'zolarga kelsak, masalan, kal marorati wal kulyati wal kabidi wa ahadi al-uruqi wal a'sabi wa ma fiha min at-tajawif wal riqqati wal ghilzati, fala ya'rifu al-hikmata fiha kullu an-nas. Marora degani o'tpufak debdi. Safro o'tpufak debdi. Kulya yoki kilya bu nima? Buyrak, jigar va tomirlar, paylar, undagi bo'shliq joylar, ingichka bo'lishi, yo'g'on bo'lishi va hokazo shu ichkaridagi a'zolar hikmati hamma inson bilavermaydi, deyapti. Walladina ya'rifunaha, bilganlar ham innama ya'rifuna minha qadran yasira. O'ta oz miqdorda bilishadi. Nisbati ila ilmillahi ta'ala, ya'ni Alloh taoloni ilmiga qiyos qiladigan bo'lsak, u biladiganlar ham, masalan, tabiblar boshqalar mabodo har bitta a'zoni vazifasini bilib nima uchun yaratilganini bilsa ham, ular ham juda oz narsa biladi. Va kullu man ista'mala shay'an fi jihatin ghayri al-jihati allati khuliqa laha zalika shay' ala ghayri al-wajhi alladhi urida bihi faqad kafara fihi ni'matallahi ta'ala. Ya'ni kim biron bir narsani fi jiha, shunday bir narsaga ishlatsaki, Alloh u uchun yaratmagan bo'lsa uni. Bir narsani ma'lum narsa uchun yaratdi, siz u uchun emas, boshqa narsa uchun ishlatsangiz. Ala ghayril wajhi alladhi urida bihi, Alloh taolo iroda qilgan tarzda emas, boshqacha tarzda ishlatsangiz, faqat kafara fihi ni'matalloh, Alloh taoloni o'sha ne'matiga shukr qilmay nonko'rlik qilgan bo'lasiz, chunki Alloh shu a'zoni falon ishni qilish uchun yoki falon narsani qilish uchun yaratgan, siz o'shani qilmayapsizda boshqa ishni qilsangiz, siz shu a'zoni shukrini qilmay nonko'rlik qilgan bo'lasiz. فمن ضرب غيره بيده بغير حق, مثلا birovni qo'li bilan nohaq ursa, er ayolini urishi mumkin, masalan zulm qilib, yoki gohida mudarrislar masalan bolalarni o'qitayotgan bo'lsa ularni urishi mumkindir, va hokazo. Uni ham masalan nohaq urayotgan bo'lsa, agar nohaq urayotgan bo'lsa, faqat kafara ni'matallohi ta'ala fil yad, qo'l ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi. Nimaga desa, li'annaha khuliqat liyadfa biha an nafsihi ma yudhi, chunki qo'l aslida o'ziga azor beradigan narsani daf qilish uchun yaratilgan. Birovga azor berish uchun emas, keladigan azorni daf qilish uchun yaratilgan. Shu o'zini maqsadda ishlatmay, boshqa maqsadda ishlatgan odam azosiga shukr qilgan bo'lmaydi, balki nonko'rlik qilgan bo'ladi. Demak, qo'l kelayotgan azorni daf qilish uchun, va yatanawal ma yanfa'uhu, va faqat o'ziga manfaat bo'ladigan narsani olish uchun yaratilgan. La yu'za liyu'ziya biha ghayrahu, boshqalarga azor berish uchun yaratilmagan. Va kazalika al-aynu idha nazara biha ila muharram, xuddi shunday Alloh bergan ko'z bilan Alloh harom qilgan narsaga qarasa, nazar solsa, faqat kafara ni'mataha, ko'z ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi. Va ni'matu shamsi ayda, qarang, harom narsaga qaragan kishi ham ko'z ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi, ham quyosh ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi. Chunki bir narsani ko'rish ham ko'z ham quyosh nuri orqali bo'ladi-da. Shu ikkalasiga bir vaqtda nonko'rlik qilgan bo'ladi. Izil ibsoru yatimmu biha, deyapti. Bihima mislarda. Bihami? Chunki ko'rish yatimmu biha, o'sha quyosh bo'lsa ko'riladi-da. Qorong'i joyda ko'zingiz ochiq bo'lsa ham ko'rmaysiz, lekin quyosh chiqib kun ochiq bo'lib tursa, yorug' bo'lib tursa, keyin ko'ra olasiz. Demak, ko'rishlik baribir bitta ko'zni o'zi bilan emas, quyosh nuriga ham bog'liq. Ikkala ne'matga ham nonko'rlik qilgan bo'ladi. Fal ayn va shamsu khuliqata, demak ko'z va quyosh nima uchun yaratildi? Li yubsir bihima ma yanfa'uhu fi dinihi va dunyosida, inson dinida va dunyosida o'ziga manfaatli bo'ladigan narsalarni ko'rish uchun yaratildi. Va yattaqi bihima ma yadurruhu fihima, va o'ziga zarar bo'ladigan narsalarni ko'rib chetlanish uchun, shu uchun yaratildi. Ya'ni o'ziga zarar bo'ladigan narsalardan chetlanish uchun degani, gohida aytasiz-ku, ko'zingga qara deysiz, mashina kelyapti deysiz. O'sha ko'zingga qara degani shunday qarab azor beradigan narsadan o'zingizni chetga olasiz, boshqa qilasiz. Shu uchun yaratildi, yo manfaatli narsaga qarash uchun, yo zarar bo'ladigan narsani ko'rib o'zingizni ehtiyot olish uchun, shu uchun yaratilgan. Endi uni olib siz harom narsaga ishlatsangiz va hokazo harom narsa ko'rsa, bu shukr qilmagan bo'ladi, deyapti. وَاعْلَمْ أَنَّ الْمُرَادَ مِنْ خَلْقِ الْخَلْقِ وَخَلْقِ الدُّنْيَا وَأَسْبَابِهَا أَنْ يَسْتَعِينَ بِهَا الْخَلْقُ عَلَى الْوُصُولِ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى. Bilinki, bütün insoniyatni yaratishdan maqsad, dunyo va uni sabablarini yaratishdan maqsad nima? Alloh nima uchun yaratdi desangiz, yasta'in biha al-khalqu, odamlar
Bu dünya undagi narsalarni Allohga yetib olish uchun, Allohga bog'lanish uchun bir yordam bo'lishi uchun yaratdi. Yani bütün şu huvallazi halaqalakum ma fil ardi jami'a dediku, yerdagi hamma narsalarni sizlar uchun yaratdim dedi. Nima uchun yaratdi Alloh taolo? O'sha narsani Allohning to'atiga, Allohga yetishga, Allohning roziligiga yetib olish uchun bir ko'mak bo'lsin, yordam bo'lsin deb yaratdi Alloh. Olamda bütün narsalarni. ولا وصول إليه إلا بمحبته والأنس به في الدنيا عند الله كي يتشت إمكان يوك إلا الله تعالى محبت قويش وزاتي يخش كورش بلنجينا يتلادي أنس نمشا يخش كورش دي سيجن بلادي سيبش معنا سبارك أن باب لنكيسا شبر برغة محبت والأنس به بلن بتمعنا دي ديارلي والتجافي عن غرور الدنيا يعني دنيا دان چتلنسا Allohni yaxshi ko'rsagina Allohga yetishadi inson. Wala unsa illa bi davomi zikr. Endi bu Allohga bo'lgan muhabbat paydo bo'lmaydi illa qachon inson doim zikrda bo'lsa. Wala mahabbata illa bil ma'rifati al hasila bi davomi al fikri. Uns muhabbat paydo bo'lmaydi Allohga nisbatan illa ma'rifat bo'lsa. Allohni inson tanisagina muhabbat paydo bo'ladi. Xo'p, bu tanish nima bilan bo'ladi? Al hasilatu bi davomi al fikri. Ko'p fikr yuritish bilan Allohni mahluqotlari haqida va hokazo ko'p fikr yuritish bilan. Va la yumkinu davam ala zikri wal fikri illa bi davomi al badani. Xo'p, endi doimiy tarzda Allohni zikr qilib, Allohni mahluqotlari haqida fikr yuritish imkoni yo'q illa tanangiz nima bo'lsa, illa bi davomi al badan deyapti. Tana sog'lom bo'lsa, tanangiz sog'lom bo'lsa fikr qila olasiz va hokazo. Yani zikr qila olasiz. Wala yabqal badanu illa bil ardi wal ma'i wal hawa. Endi tana qolishi uchun, ya'ni inson yashashi uchun yer kerak, suv kerak, havo kerak. Wala yatimu zalika illa bil khalqi as-sama'i wal ard. Buni hammasi osmonni yerni yaratish bilan bo'ladi. Wa khalqi jami'il a'dha'il batina wal zahira. Insondagi ichki va tashqi a'zolarni yaratish bilan bo'ladi. Wa kullu zalika li ajli al badan. Bularni hammasi tana uchun. Tana esa matiyatun nafsi, insonning ruhi, nafsini ulovi hisoblanadi. Qalbni yoki nafsni ruhni tana ulovi hisoblanadi. Va roji ilallohi yannafsul mutmainna. Aslida Allohga qaytayotgan narsa bu xotirjam nafs. Bitulil ibada wal ma'rifa uzoq vaqt ibodat qilib Allohni tanib qaytayotgan nafs, Allohga qaytuvchi shu. Lekin nafs qaytyapti-yu, nima orqali qaytadi? Tanaga minib olib, go'yoki tana ulovga o'xshatyapti. Ulov shu tanaga minib olib ruh Alloh sari boryapti degandek. Ya'ni tana bir vasila, endi u Allohga yetib olish uchun tana baribir nima qilish kerak? Davomiy bo'lish uchun havo kerak dedi bagi yer, osmon butun narsalarni Alloh taolo shu tanani saqlab qolish uchun yaratdi. Bu tana bilan aslida bu tana nimani markabi? Allohga qaytuvchi nafsni markabi, o'sha orqali Allohga yetib boradi demoqchi. والراجع الى الله هي النفس المطمئنه بطول العباده والمعرفه ولذلك قال الله تعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون شنو الله تعالى تاتيكي من جن وانسان لاند فقط özümge gina ibadat qilish uchun yaratdim ma uridu minhum rizq ulardan biron bir rizq istamayman va ma uridu yutaymun menga taom berishlarini ham istamayman fa kullu man istamala shay'an fi ghayri ta'atillah kim biron bir narsani Allohning to'atdan boshqa narsaga ishlatsa faqat kafara ni'matalloh fi jami'il asbab allati la budda minha hama zarur bo'lgan sabablar borasida Allohning ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi. Li iqdamihi ala tilkal ma'siyah va shama'siyatga qo'l urganligi uchun. Wal nazkur misalan wahidan lil hikam al khafiyya allati laysat fi ghayat al khafa. Hozir maxfiy bo'lgan hikmatga o'ta nihoyatda maxfiy masu, lekin ba'zi qisman maxfiy bo'lgan hikmatga bitta misol keltiramiz. Aytdik-ku, Alloh yaratgan narsalarni har bitta hikmat bor. Shuni Alloh nima uchun yaratgan bo'lsa, o'sha narsada ishlatishimiz kerak. Undan boshqa narsada ishlatsak, u narsani shukrini ado qilmagan bo'lamiz, nonko'rlik qilgan bo'lamiz dedi. Endi hozir bu endi hikmatlar ba'zi narsalar ochiq-oydin deb misol keltirdi, quyosh va hokazo. Ba'zi narsalarning hikmati aniq, ba'zi a'zolar, qo'l, ko'z, ularni nima uchun yaratilgan hikmati aniq. Lekin ba'zi narsalar bor, hikmati maxfiy. Biz bilolmaymiz, nima uchun yaratilgan, lekin bilolmasligimiz mumkin. Shu hozir maxfiy bo'lgan hikmatga bitta misol keltiramiz. Hatto yu'tabar biha degani shunga qiyos qilinish uchun. Boshqa narsalarni ham shunga qiyos qilib inson bilib olsa bo'ladi. Va yu'lam tariqush shukri wal kufron ala ni'am. Va ne'matlarga shukr qilish yoki nonko'rlik qilish qanday bo'lishini misolini keltiramiz. Shu maxfiy bitta hikmatni zikr qilib va unga shukr qilish yoki nonko'rlik qilish qanday bo'lishini bayon qilamiz. Fanaqul aytamizki, min ni'amillahi ta'ala khalqud darahim va dananir allazayni bihima qiwamud dunya. Allohning ne'matlaridan biri dinor va dirham. Pullar, hozirgi pullar Allohning ne'matlaridan bu. Bihima qiwamud dunya, dunyoning turishi
shu bilan bo'ladi. Va huma hajarani la manfa'ata fi a'yunihima. Ya'ni dinar, tilla, tanga, dirham, kumush tanga. Mana bu ikkitasi aslida dinar bilan dirham aynida manfaat yo'q. U tillani olib hech kim yemaydi. Kasal bo'lsa bir joyga surtmaydi. Uni o'zida bir nima yo'q, manfaati yo'q. Oltinda ham, kumushda ham. Walakin yattarrul xalqu ilayhima. Lekin insonlar majbur, shu narsaga muhtoj. Zarurati bor. Qaysi jihatdan majbur uni ishlatishga? Min haythu inna kulla insanin yahtaju ila ayanin kathira. Chunki har bitta inson ko'p narsaga ehtiyoji bor. Fi mat'amihi va mashrabihi va malbasihi va markabihi va sa'iri hajatihi. Yeb ichishida, kiyinishida, markab ulovi va boshqa-boshqa ehtiyojlari, ko'p narsalarga ehtiyoji bor. Faqat ya'jazu amma yahtaju ilayhi. Gohida o'zi muhtoj bo'lgan narsadan ojiz bo'lishi mumkin. Ya'ni bir kerak narsa bor, o'zida yo'q. Narsa kerak, masalan, markab kerak, o'zida yo'q. Va yamlik ma yastagni anhu. Lekin o'zida o'ziga kerak emas bo'lgan narsa oshiqcha bo'lishi mumkin. Kiyimdan masalan 10 tasi bor, 2 tasi ham yetadi, 3 tasi ham yetadi, qolgani oshiqcha bo'lishi mumkin, masalan. Gohida unga bir narsa kerak, u o'zida yo'q. O'zida esa kerak emas bo'lgan oshiqcha narsalar bor, masalan. Kaman yamliku qadran min az-za'faron masalan. Bir kishida ko'p za'faron bor. Bir miqdor za'faron bor va u ehtiyoj ila jamalin yarkabu lekin markab kerak unga bir tuya kerak va oxir yamliku al-jamal boshqada tuyalari ko'p va rubbama istagna anhu ya'ni behojat bo'lishi mumkin tuya kerak emas masalan ortiqchasi va ehtiyoj ila za'faron unga za'faron kerak masalan fala budda baynahuma min muawada shundaymi sizlarda bizda muawada deb ko'pdi muawada ular orasidan almashish kerak bo'ladi bu endi ortiqcha za'farondan beradi bu ortiqcha tuyasidan beradi ولا بد من مقدار العوض من تقدير ديت ولا بد في مقدار العوض من تقدير هوب ازي ашыкча туясын алыш үчүн битте туяга туура келадиган зафарондан канча берди бир өлчөшүбүз керек да азы буну ашыкча зафароныңдан сен бер бунга зафарон керек экен сен ашыкча туяңдан бунга бер бунга туя керек экен деш үчүн неме керек азы буну мыктарын өлчөшүбүз керек да канча мыктардагы зафарон ошо буну берадиган туясына туура келади La budda li miqdari al-iwadi iwazni miqdorini bilish bir o'lchov kerak bo'ladi. Iz la yabzulu sahibul jamal jamalahu bi kulli miqdari min az-za'faron. Tuya egasi o'zini tuyasini har qanday miqdordagi za'faronga almashtirib yubora olmaydi-ku. Bir piyola za'faron bersang, bitta tuya beraman demaydi-ku. Demak, qanchadir nima bo'lish kerak? Ha, mana bu za'faron, mana bu tuyaga to'g'ri keladigan za'faron berdi deydigan bir nima ki o'lchov kerak. ولا مناسبه بين الزعفران والجمال لكن زعفران بلا جمال نارسته تيان ارسته هیچ قنده مناسبت yok حتى يعطى مثله في الوزن او الصوره خود تيا وزنه ده زعفران بردم است او اشکیتاد اند قنچه او کیتاد زعفران قیمت تورادی او تیانی وزنه چلیک زعفران تاپش چون انچه نمکی اونون اینشته تیانی پولی کتیب قالاد اونگه اگر اون اوخشاشلیق وزن بلا قلامز دسیز او الصوره یکی صورت ده دسیز uni ham bir umuman o'xshash joyi yo'q. Va kaza man yashtari daron bi siyab yoki yana bitta misol xovli bilan kiyimni almashtirmoqchi bo'lsa, au abdan bi khuffin yoki qulga mahsi almashtirmoqchi bo'lsa, au daqiqan bi himar unga eshik almashtirmoqchi bo'lsa, hazil ashyolar tanasubini bir-birining orasida hech qanaqa bir yaqin munosabat yo'q, bir uni bunga almashtiramiz deydigan. Fa khalaqallahu ta'ala dinanir va darahim hakimayn va mutawassitayn bayna sa'iril amwal. Alloh subhanahu taolo dinor bilan dirham nima uchun yaratdi? Shu har xil mollarni orasida hokim bo'lish uchun, vosita bo'lish uchun yaratdi. Har xil sifatdagi, narxdagi mollar bor, uni bir-biriga almashtirish imkoni yo'q. Endi shu vosita qilib, hokim qilib Alloh subhanahu taolo oltin kumushni yaratib qo'ydi. Hatta tuqaddarul umur bihima. Qolgan hamma narsalar shu oltin kumush bilan o'lchanishligi uchun. baholanish uchun. Fa yuqal, masalan aytiladiki, hada al-jamal yusavi 100. Masalan aytiladiki, mana bu tuya 100 dinorga to'g'ri keladi. Masalan yoki 100 dirhamga to'g'ri keladi. Va hada al-qadru min az-za'faron yusavi 100. Va mana bu miqdordagi za'faron 100 dirhamga to'g'ri keladi. Fa hasala at-tasavi baynahuma hina. Endi mana shu tuyani bersa, shu 100 dirhamga to'g'ri keladigan keyin za'faronni bersa, bo'ldi emas. bir-biriga yaqin bo'lgan bo'ladi, teng bo'lgan bo'ladi. Va hasolat tasavi baynahuma hina idin. Shunda orada barobarlik paydo bo'ladi. Va innama amkana at-ta'dil baynahuma bin naqdayn. Uni qanday kelishtirdik orasini? Shu oradagi ikkita naqd bilan. Dinor dirham bilan orasini
tenglashtiraldik. İdla garada fi a'yanihima. Çünkü bu altın kümüşünün özüde etkenimizdeki nime yok. Buran bir manfaati yok. فَاِنَّهُ لَوْ كَانَ فِي اَعْيَانِهِمَا غَرَضٌ لَمْ يَنْتَظِمِ الْأَمْرُ Eğer onların özü de bir maksat bugendeydi, iş bir nizamda gitmezdi, bir tartıftaki bulmazdı. فَخَلَقَهُمَ اللّٰهُ لِتَتَذَاوَلَهُمَ الْاَيْدِي Allah s.w.t. altın kümüşünü kul makul buluş için yarattı. وَيَكُونَ حَاكِمَيْنِ بَيْنَ الْاَمْوَالِ بِالْعَدِلِ Adamların arası da adalet bulan hüküm kuluçu buluş için yarattı. Altın kümüşünü. Şu hikmet için yarattı. وَجَعَلَهُمَا عَزِيزَيْنِ فِي أَنْفُسِهِمَا Ve bunlarını aziz kıp koydu. Aziz kıp koydu degeni ne deyip etmemiz? عَزِيزَيْنِ فِي أَنْفُسِهِمَا Nadir degen manada var. Aziz mesela nadir kıp koydu. Hemen arsak okşap hemen cödiyata degen arsak kıp koymadı. Mesela taştı. Allah yarattı ki hemen cödiyata topasız. Çünkü kıymeti hem yok. Lakin altın kümüşünü aziz kıp koydu, nadir kıp koydu. وَنِسْبَتُهُمَا إِلَى سَائِلِ الْأَمْوَالِ نِسْبَةً وَاحِدَةً Bu ikisini başka mallarga nisbeten tutgan oranı bir xil. فَمَنْ مَلَكَهُمَا Kim mana şu altın kümüşki ege bosa فَكَأَنَّهُ مَلَكَ كُلَّ شَيْءٍ Hemen arsaga malik bugan deyip oladı. Çünkü o şey vasite de şu arkali hemen arsana almıştırıyoruz. Ondan başka arsana asayız. Özüz hala gen arsaga almıştırıyor Allah'ın ismi yok mu Allah biladı. Lakin pul bosa hala gen arsana keyin satı alışıyız mümkün. فَإِذَا عَرَفْتَ حِكْمَتَهُمَا Hala indi hazır. Altın kümüşünü nime üçün Allah yarattığını, böyle köpçülükle mahfi olan hikmetini bayan kıverip, bunun hikmetini indi bir anginab yetken inen keyin diyepti. فَكُلُّ مَنْ عَمِلَ ف۪يهِمَ عَمَلًا يُخَالِفُ الْمَقْصُودَ مِنْهُمَا Kim indi şu dinar dirhamlarını Allah yaratken maksattan onge hılaf bugan bir narsaga işletse, وَلَا يَلِيكُ بِحِكْمَتِهِمَا Hikmetige layık bulmagan, münasip bulmagan başka bir narsaga işletse, فَقَدْ كَفَرَ نِعْمَةَ اللّٰهِ ف۪يهِمَا Allah'ın nimetige mankurlik kıgen buladı. Mesela nima dese فَمَنْ كَنَزَهُمَا فَقَدْ أَبْطَلَهُمَا وَأَبْطَلَ الْحِكْمَةَ ف۪يهِمَا Kim altın kümüşte yığıp hazine kıp basıp koysa ne zakatını vermese ne başa kıymese hazine kıp basıp koysa Allah Ta'ala maksat kıgen hikmetini yok kıgen buladı. وَكَانَ كَمَنْ حَبَسَ الْحَاكِمَ بَيْنَ الْمُسْلِمِينَ ف۪ي سِجِنْ Kuddu Müslümanların arasındaki hakimini, kazını kamaka tıkıp koyduğun diye buladı. Hazır göğe ki bu mallarının arasında hakim diye yapmıyoruz. Mallarının arasını hüküm kuluçu buldu. Bunu alıp adamların arasındaki kazını alıp gidip kamaka koysayız. Kuddu şimdi pullarını alıp adamların koluma kol buluştu, oranı kesip onu yığıp koysayız. Basıp yığa vursayız mesela onu hiç nesil işletmezden topla vursayız. Göya ki kazını alıp, işte malların arasında hakimini alıp, hudu insanların arasında kazını alıp, kamaka tık koyduğun diye bulasın diye yaptı. Kamaka koyduğun diye bulasın. يَمْتَنِعُ مِنَ الْحُكْمِ بِسَبَبِهِ Şu sebeple adamlar arasında hüküm kıladığın kazını tapmaya kaladı. Yani adamlar kimge barıştı bilmeye kaladı. Siz kazı kanıdıysa kazını kimdir kamaka koyduğun. Hudu şimdi pul kanıdıysa adamların arasında narsalarını almıştırışka vasit takıp yaratıyordu da Allah-u Teala. Onu hakim kıp yarattı. Onu siz kemeyip gete diyen bu adamla kıynalıp kaladı. Nasılan almıştırışta, başa kılıçta, kıynalıp kaladı. لِأَنَّهُ ضَيَّعَهُمَا وَمَنَعَ الْاَيْدِ مِنْ تَدَابُلِهِمَا Çünkü zayi kıygen buladı altın kümüşünü, hazine kıp basıp koyuş filan ve kul makul buluştan men kıp koygen buladı. وَلَمَّا كَانَ كَثِيرٌ مِنَ الْخَلْقِ عَاجِزِينَ عَنْ قِرَاءَةِ الْأَسْطُرِ الْإِلَهِيَّ الْمَكْتُوبَ فِي صَفَحَاتِ الْمَوْجُودَاتِ بِخَطٍ إِلَهِي لا يدرك بعين البصر بل بعين البصيرة أخبرهم الله تعالى بكلام سمعوه بواسطة رسوله صلى الله عليه وسلم عجيب يعني ما زي تبتك كوب إنسانلر عاجز بو إلهي ساترلرن أقيا الميدة يعني قوية كو الله تعالى موجوداتلرن وز أسلحر بتيارتك نرسسن أستجا إلهي وزن ساترلر باركي بو نرسة مشو چون يارتكن من دي بقية اونا همه يوم أقيا ميدة اونا ديبت Şimdi bugünden ki Allah-u Teala onu nime üçün yaratkenlik hikmetini nimege işletçikiriyle ve hakeza onu ki peygamberler arkali etkizdi. Onu hemen ibret közü bilen karab yetamiydi onge diyebdi. Mesela aynı şu hikmetti, önce adam dinar bilendir hemen o şu hikmet üçün yaratılgen degen narsanı hani ala safahatil mevcudat diyebdi ki mevcudatlarının taşkı tarafıge Allah-u Teala ilahi satırlar bilen göğe ki yazıp koygen bi hattin ilahi la yudraku bi aynil basar. İlahi hat bilen yazılgen ki bunu köz bilen körüştü imkanı yok. Ve kalp közü bilen, ibret közü bilen karagen adam yine bunun engle bir taladı diye yaptı. Şimdi bu genden ki, onu engle aşkıyım bu genden ki, Allah Ta'ala özü haber verip koydu. Peygamber arkali.
فقال والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Altın kümüşünü hazine kılıp basıp onu Allah yolunda infak kılmayanlara alamli azap başaratını vereyim, şu haberini vereyim deyip Allah özü haber kılıp koydu deyipti. وكل من اتخذ الدراهم والدنانير آنية فقد كفر نعمة الله فيهما. Şimdi altın kümüş ne için yaratılganını bildik. Onu hazine kılıp işletme yapıp koysayam nankörlük kılgan buladı bu nimetke. Ya ki altın kümüşten idişe sevap onu işletse. Altın kaşıklarda, altın kümüş kaşıklarda, idişlerde mesela idiş yasatsa bu indi Allah'ın birgen nimetine şükür kılıçta oranına nankörlük kılgan buladı. Neme geldiyse لِأَنَّهُ أَسْوَأُ حَالًا مِمَّنْ كَنَزَهُمَا. Altın kümüşünü alıp, hazine kılıp basıp toplayıp koyan adamdan göre onu idiş sıfatı da işletirken adam onun halatı yamanrak, ağırrak diyebdi. Demek ki bunun misali, yukarıdaki misalini kilitirdi. مَنْ اِسْتَعْمَلَ حَاكِمَ الْبَلَدِ فِي الْحِيَاكَةِ وَالْكَنْسِ وَالْاَعْمَالَ اَلَّتِ يَكُمْ بِهَا اَخِسَاءُ النَّاسِ diyebdi. Adamların arasındaki hüküm çıkarırken kazını alıp gip ama hacatkananı süpür deyip, hacatkananı süpürtürüp yok, bitti matabla inne ip verip koyup onu tikken yamahcayla hemen tikip de orlap koyup digen deyip oladı. Ondan göre işte kamak koyduğunuz yakışır oldu hakim için. Ama alıp köptürü onu adamlar ahissa unnas. En pas tabakadaki adamlar kıladırken işlerini verip şunu kılgen dese bu onlara mağırrak oladı. Vel hapsu ahvanu aleyhi minhu. Ondan göre kamak koyduğunuz yakışır oldu. İşte kendisi kılgen yakışır oldu deyipti. وذلك أن الحديد والنحاس والخزف وغيرهما يقوم مقام الذهب والفضة في حفظ المائعات. كارين إيديش وزن ما يوشن في حفظ المائعات سيوخ لك لان سخلاس شم هر قاند سيوخ لك سخلاس شم ونو فايداس شو أخو بو سيوخ لك لان سخلاس تا هو تمر دان بوسن مستان بوسن خزف دياب تصفال دان بوسن بو مقصد عمل غشورة دو شو إيديش لار بلا ونغا إلا كو ألتن كمشتان بوغان إيديش شرط ما سيدي هو أضي شيشة دان يوكي أتكان مزدك صفال دان يوكي temir, misdan bo'lgan idishlar ham ayni shu maqsad amalga oshaveradi. Suvni yoki narsalarni, suyuqliklarni o'sha narsada ham saqlasa bo'lardi. Wala takfi tilka al-a'yan anhuma. Lekin bu mis, shisha, masalan, hokazo temir, bu narsalar nimani o'rnini bosmaydi? Oltin kumushni o'rnini bosmaydi. Demak, oltin kumushni olib, har qanday boshqa narsadan idish yasasa bo'ladigan narsa shuncha narsa turganda, undan idish tovoq yasab, oltin kumushdan bu endi o'sha oltin kumush ne'matiga nonko'rlik qilgan bo'ladi, shukrini ado qilmagan bo'ladi. Ammo qolgan narsalar, masalan, idish yasaladigan qolgan narsalar oltin kumushni o'rnini bosmaydi u. Demak, la yaqum maqamahuma fima urida bihima min kawnihima qiyam al-ashya. Ya'ni bu narsalarning qiymati bo'lish uchun yaratdi-ku Alloh taolo oltin kumushni. Boshqa narsaning qiymati bo'lish uchun. Qolgan narsalar uni o'rnini bosmaydi. Fa man lam tankashif lahu hadhihi al-hikma bir rahmati al-ilohiyya. Ilohiy bir rahmat bilan Allohning hikmatini bila olmasa shuning uchun ham qila lahu aytildiki man shariba fi ina'in min zahabin aw fidda, ya'ni hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar berib aytdilarki kim oltin kumush idishda ichadigan bo'lsa fa innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam, o'zini qornida nima jahannam o'tini yutayotgan bo'ladi shu ma'noda. Va kazalika kullu man amala bir riba fi darahim va dananir, xuddi shunday masalan dinor dirhamlarni ribo bilan muomala qilayotgan kishi 10 dinar berib 15 dinar qilib qaytib olsa, 10 dinar berib masalan 12 dinar qilib olsa, faqat akhrajahuma an maqsudihima, uni asosiy maqsaddan chiqargan bo'ladi. Asosiy maqsadi vosita bo'lish uchun. Uni o'zini olib ko'paytirish uchun emas, u bir narsa bilan bir narsaning orasida vosita bo'lish uchun yaratilgan edi. Tushunarlimi? Lekin uni berib hech narsa oraga kirmasdan yana qaytadan o'zini ko'paytirib olish, u ham Alloh nima yaratgan maqsaddan boshqa narsada ishlatish bo'lib qoladi. Fa hada misalun li hikmatin khafiyya min hikamin naqdayn. Mana bu oltin kumushdagi maxfiy hikmatlardan bittasi. Hozir aytilgan hikmat. Fa yanbaghi an ta'tabira shukra an-ni'mati wa kufraha bi hada al-misal fi ghayrihi min jami' umurik. Yo qolgan hamma ishlaringizda shuni bir qiyos qilib oling. Hozirgi aytilgan misolni qiyos qilib oling deyapti. Ya'ni ne'matga shukr qilish yoki onko'rlik qilishdi. Mana shu misolni o'zingizga nima hamma ishlaringizda bir qiyos qilib oling. Fi harakatika va sukunik. Barcha harakatlaringizda sokin bo'lganingizda va nutqika va sukutika gapirsangiz ham, sukut saqlasangiz ham, fi kulli fi'lin sodirin mink.
Her kandes sizden sadır bulurken işlerde imma şükran av aksuhu. Ya şükran mı sizlerde? Ya şükür kıyken bulas ya nankörlü kıyken bulas. Her bir takılıyken işinizde ya siz şükür kıyken bulas ya nankörlü kıyken bulas. İz la yutasavvar an yenfekke anhuma. Ondan taşlarına çıkmayız. Allah büyürgen de kıyken bulas ya aksınca kıyken bulas. İnsan bu ikisinden başka halatta buluş tasavvur kılınmaydı. Ve ba'du zâlike tasifuhu bil karaha ve ba'duhu bil hazri de gene. Bil hazri mi? Bil hatari mi? Allah alem hazır olsa gerek şu. Ha? Hazır mı? Hazır buluş gereği ha. Hını tıga beha küçür koyasla noktanı. Bitti beha küçür koyuş gerek. Yani hazır nankör buluş, yani Allah birgen nimetini özü nimet için yaratken olsa, işler için işletmeyi başka derslerde işletseyiz. Bu nankörlük değil adı. Nimet için yaratken olsa, şu derslerde işletseyiz, şükür değil adı. Siz şükür hıgen bulasız, başka derslerde işletseyiz, nankörlük hıgen bulasız. Hop, nankörlük kıldı degeni, bu da haram iş kıldı degeni mi dese, gahı da makruh oladı, gahı da haram oladı. Gahı da makruh deyip sıfatlayımız bunu. Gahı da yukarıdaki musalla hamması nimet değil adı. Yukarıdaki musalla, mesela riba dinar dirhamni o'zini maqsaddan boshqa maqsadda ishlatsa, masalan, riboga pul bersa, bu harom narsa, ochiq. Yoki yuqorida aytgandek, oltin kumush idish yasatib olib, shuni ishlatsa, harom ish qilgan bo'ladi. Lekin kanz qilib bossachi, ya'ni zakotini ham bermasa, u endi harom qilgan bo'ladi. Lekin zakotini berib ochiqchasini yig'ayotgan bo'lsachi, ba'zi ulamolar nima deydi? Bu yerda zakoti berilgan pul falaysa bi kanz. Kanz deyilmaydi. Lekin bab uni ushlab turishi yaxshi emas bo'lishi mumkin deb endi buni endi makruh dersiz masalan va hokazo holatga qarab o'zgaradi. Qomi zalika anna Alloh taolo xalaqa laka yadayn. Masalan endi yana bitta misol keltiryapti. Alloh ikkita qo'l berdi sizga. Va ja'ala ihdahuma aqwa min al-ukhra. Birini ikkinchisidan kuchliroq qilib berdi. Va fastahaqqat bi mazid al-quwwati rujhanan va sharafan ala al-ukhra. Quvvatliroq bo'lganligi uchun haqli bo'ldi. Başkasından göre şerefli buluşka haklı rah buldu. Mesela on kol çap koldan şerefli ko. Allah on kolunu çap koldan mahkum koydu. Şerefli rah koydu. Ve kad ahvajaka men a'taka liyedeyn ila a'mal. Şimdi kol bir gen zat bir kança işlerini kılışka sizde muhtaç koydu. Muhtaç. İşte kol bilen nemadır kılışka insan muhtaç. Ba'duha şerife. Şimdi bu kımahçı olgan işler izdi. Bazısı şerefli işler. Bazısı mesela nema kadırsız bugün işler. Mesela mushafta alış, Kur'an'ı alıp bir cahaya koyup koyuş. O şerefli işini, şerefli kol işletin onge. Allah bir kolunu ikinci koldan afzal koydu mu, afzal kolunu afzal amelge işletin. Ve ba'duha khasisa diyaptı, bazı ameller var, bu kadırsız. Mesela ki izaletin necasa, necasa kit kazış, kadırsız bugün işler. Ha? Bunge indi nimeni, çap kolunu işletez. Kadırsız rah bugün, on kolu yıkarıganda kadır pas rah bugün, çap kolunu işletez. فإذا أخذت المصحف باليسار وأزلت النجاسة باليمين فقد عكست المقصود. إن أون قول بلان نجاسة كيت كذب شاب قول بلان قرآن يحتاج بقاب كويسيز الله نما خسر يا خلاف إيش خيام بلس وخصصت الشريف بما هو خصيص فظلمته شريف نرسانة قدر سز نرسة إيش لا تبزلم خبيجان بلس ما نبي إنه مكروه كم صلد سيز بلادة تور بالحرام شخبيجان بميزس شاب قول بلان قرآن نابرجع أب كويسيز Lekin bir makruh ish qilgandek bo'lasiz deyapti, chunki Alloh qadrli qilib qo'ygan qo'lni ayni qadrli narsaga ishlatmasdan aksiga ishlatsangiz masalan. Tushunarlimi? Yo, endi makruh bo'lmasa ham xilof al-aula yoki boshqa deyiladi. Hurmat, ya'ni Alloh taolo haqiqatda o'ng qo'lni sharafli qilib qo'ydi, hatto oldi berdida masalan o'ng qo'lda oldi berdi qilish nima deyildi? Chap qo'lda oldi berdi qilishdan qaytarildi. Makruh deyişadi ulamalar. O'shanga nima qilinsa shu jihatdan aytamiz-da endi hozir. Maqsadni aksini qilgan bo'ladi. Agar o'ng qo'l bilan najosat ketkazib, chap qo'l bilan Qur'onni masalan yaxtimga qilib qo'ysa deyapti. Va kazalika fil rijlayn. Ikkita oyoq masalasida ham xuddi shunday idabtada atabil yusra fi lubsil xuf. Siz o'ng tomondan kiymasdan birinchi chap oyoqni kiysangiz, o'ng oyog'ingizga zulm qilgan bo'lasiz deyapti. لأن الخف بقاية الرجل çünkü ayak kim ki varış bu ayakını saklaydı ve kıs ala zelik bilinç bu saklanış ki on ayak haklı rak çap ki karagende yetişte aksi bilinç çap geçilip ki on geçiladı ilaç var ki köprak ayakta buluşu on ayakta hürmeti buladı yaptı
وكذلك نقول من كسر غصنا من شجرة لغير حاجة مهمة وغرض صحيح. خد شندي درخت شاخلارنا هیچ کاند احتیاج سیز بر مقصد سیز سندرگن کشه بارکو بازلش شو قولو تنشن مخمیده شو یلو بیلو کتو راده بر نسان یخت یلو بیختان آلوب نسان یلو کتو راده من ابو فقط خالف الحکم فی خلق الاشجار درخت لارن یارد شده حکمت که خلاف اشخلی اکیم بولاد هیچ کاند مقصد سیز اونو که انما سندر واسه شاخلارنا لیدن خلقات لیل منفعت بیها چونکه الله تعالی بر منفعت چون یارد تونه فا این کان کسره لغرض صحیح فلا بس Əbir, yaxşı, doğru maqsad üçün busa, zararı yox. Doğru maqsad nəmə? Uruşun bura mı? Məsələn, şahını uruş üçün busa, nəmə üçün mü deyimiz? Məsələn, yox, onun nəmələr köp ki, uşaqını məsələn, bir otun sıfatda işlətəməndəsi kerey busa, məsələn. O, həkəzə. وإن فعل ذلك في ملك غيره إن بنو باشقا برون ملك ذا بولا ترب قصاتي فهو ظالم وأنا غين الظلم قيام بولاده وإن كان محتاجا أجرك محتاج بسيم برون ملك ذا جن أرسان على شيء وإن الظلم قيام بولا برون حقنا عليك قيام بولاده أجرك محتاج بسيم إلا أن يأذن صاحبه إلا إجاس أذن بيرسب النام مستثنى ديابته شو لانك فعل نام سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك ابن الجوزي أتكنا كان لركي أول تلبيس إبليس على الناس صدهم عن العلم شيطاننا إبليسنا عدم لر يخلد عن إين برينش نيرانة ولا عن علمنا توسش نمجا لأن العلم نور چونك علم بنور فإذا أطفأ مصابيحهم خبطهم في الظلم كيف شاء چونك ما نشوش راخنا ولا عن أترسا شو نور قل لر دبو مسا ظلمت خخلد عندك عدشت رادكين قرآن ملك ده ظلمت خلق عندك هذا اشتراد ديانيكين لار